Aytishyapti-da, nima? Nimasi? Mana Turkiyaning original idish tovoqlari keldi. Ey, Mashka, yana kelibsan-da mahallamizga. Abi, assalomu alaykum. Man hamma harom ishlarni yig'ishtiracakman, bu yerda toza ishlayapman. Nima ish qilyapsan? Turkiyadan hamkasb kelgan чисто turkning balasi. Oho, isming nima seni? Hikmet Çalıkuşu ismim abi. Kinoni nomini aytyapti-ku bu. Yo'q, Ha, yo'q. mayli, nima sotyapsan, chalqi? Biz size Türkiye'den gelgen mana bardak çay içeden stakanlarını tavsiye edecekmiz. Oo, haqiqiy. Lekin buni gapirishi turkka o'xshayapti. Qancha bu? Qancha? Bunu size 2 dolara verecek ben abi. Yo'q, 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 yo'q. Bu eski tanish. 100 dollarga ber. Verdim size danışıp olanınıza. Olacak Zo'r narxda. Olacak. Olacakmi? Ey, 13 minut qoldi samolyotga ketaveramiz. Optim beraver. Verecekmiz size optima. Biz samolyota geçişimiz gerek. Hammasimi qancha? Hisobla. 100 dolara bölecek mi? 1,5ga ber. Danış olsanız verdik ene. 1000, 1000. 1200 ber, ber. 1000. Ko'tingizni 1200. 1000 ber. 1100 bering. Ya 1000. Ver şuna. Ya ber, Get ber, hadi. ber, Alıyoruz, ber. pulni olib chiqing. Fotima, pulni olib chiq ayangdan so'ra. Ey, jiyan, jiyan, tog'ang lotereya yutdi. Omadlida tog'ang. Turklar keldi. O'zi oyog'i bilan. Mana shu narsalarni hammasini menga скидка da berdi. Mana uni dollarga berdi. 250 dollarga narsa edi. Общем, мясорубка, qoshiq, qo'shiq, stakanlar hammasini оптом haqiqiy турецкий sini 1000 dollarga menga скидка da berdi. Ha, tog'a yosh bolasida yana aldab ketibdi-da. Xuddi mana shu narsalarni kecha men bozorda arzimagan pulga oldim, tog'a. O'shada necha pulga oldingiz? Ha, bu tilla qoshiq bu. Tilla qo'shiq hech zamonda 49 ming bo'ladimi? Yozib qo'yibdi katta qilib. Мясорубка ni qanchaga oldingiz? 350 dollar. 300 ming so'm turibdi bozorda. O'sha yerdan olsangiz bo'lmaydimi? Undan tashqari kiyim kechak deysizmi, o'yinchoqlar deysizmi, hamma narsani arzon narxda olasiz bozordan. Gördün mü? Bazarda arzon olacaksın, ko'chaga olib chiqib qimmat sotacaksın da. Bu bir oh bile. Ko'plar vodiysi. Tur buyoqqa. Sen kim eding? Ali muallimmi kim eding? Çalıkuşu abi ne oldu? Chali kishi. Sen bozordan narsa olib menga qimmatiga sotajakmisan, mashsha? Pasportingni ber. Verme, verme. Jan Peshanba, Jumtar. Maryam Fikram, Beruniy Qoraqalpog'istondanmisan? Janob Rasulning qo'shnisisan, mashsha? Maşşimesmen ben. Sen bu yoqqa kel. Sen menga tavba qildim deganding-ku. Abi, menga ishonma. Nega? Man g'ir qasam xo'rman, abi. Man kimman? Sen g'irt lattasan, abi.